İki ulug' daryo, amu bilan sir mehridan suv ichib yashnagan bo'ston. Tamaddun o'chog'i, ma'rifat yurti, bu mening vatanim, hur O'zbekiston. Tingla, ovoz berar qadim Samarqand, olis ajdodlarning kechmishlaridan. Tingla, naql boshlar ko'hna Registon, olam bilan odam haqida doston. Yo'qlikni sukunat o'rab yotardim. Zulmatda na quyosh, na oy yonardi. Bor bo'l dedi Qodir Mavlo, charaqlab nur yondi, yaraldi dunyo. Yaraldi kun va tun, zaminu samo, ayrildi ilk marta oq bilan qaro. Nuridan 18 ming olam yaraldi, olamning bezagi odam yaraldi. O'zining kimligin bilgach odamzod birdan harakatga keldi mavjudot. Taniri diyori qadimiy Misr, ona Nil suvidan o'sdi bemisl. Ehromlar tiklandi yuksak betakror, shisha, sham, papirus bo'ldi ixtiro. Odam birinchi bor qalam ushladim, tarix bitigini yoza boshladi. Ummonlar ortidan ayni o'sha dam Mayya tamadduni yuksaldi baland. Toshlardan bo'y cho'zdi ehrom shahar, chekildi devoriy surat naqshlar. So'ng inson nigohini ko'kka qaratdi, samoni kuzatib ilk taqdim yaratdi. Kun chiqarda Sindhu, qadim Hindiston, nahri Ind bo'yida uyg'ondi inson. Daryodan suv tarab